Gavhar dağ-dağ qaltıragancha zo'rg'a joydan turarkan, dugonasi tutgan suvdan zo'rg'a bir qultum ichdi. Yomon tush ko'ribman, dedi biroz o'ziga kelgach. Tushimda yomon tush dema, vali uni gapirishga qo'ymadi. Buxoroda noxushroq tushni odamga emas, oqar suvga aytsang yaxshiroq deyishadi. Tur, yuz qo'lingni yuvib tushingni suvga aytib kel. Suv oqizib ketsin. Gavhar vali aytganiday qilib yuvinish xonasiga bordi. Rakvinadagi suvni ochib qo'ygancha tushini aytdi. Keyin qaytib kelib joyiga yotdi. Qancha harakat qilsa-da qayta uxla olmadi. Ertalab chala-chulpa nonushta qilgan Gavhar yo'l sumkasiga sovg'alarini ham solib qo'ydi. Xuddi shu payt Chongso telefon qilib qoldi. Avvalgi safardagi kabi yana uning yengil sport mashinasida ikki dugona Kvanchoga yo'l olishdi. Kimso singlisining tug'ilgan kuni o'zi tug'ilib o'sgan uyida bo'lishini xohlab, shunga yarasha tayyorgarlik ishlarini ham boshlab yuborgan ekan. Oilaviy davrada 15-20 tacha kishi aytilganini Chongsodan eshitgan Gavhar uyning avvalgidan ham boshqacharoq tarzda bezatilganini ko'rib havas kelib ketdi. Chongso uni tomosha qilib tur, deb hovliga chiqarib qo'yib, o'zi ichkariga kirib ketdi. Dizaynerlar turli rangli gullar, rang-barang lentalar, harir pardalar, tillarang jilo taratib turgan, yelimdan yasalgan yozuvlar bilan uyning hovlisini bejirim qilib bezatib qo'yishgan ekan. Uyning kichikkina hovlisida oq rangli plastmassa stol-stullar qo'yilgan. 2-3 ta ofitsiant stollarni bezatish bilan band edi. Vaqt o'tib, men ham 45 yoshga kiraman. Nasib bo'lsa yangi uyimizda nishonlaymiz. Hovlimiz restoranlardan ham chiroyli qilib qurilgan-ku. Gavhar 2-3 kun oldin o'g'li bilan imoda gaplashganda, u yaqindagina ta'miri bitgan hovlini hamma joyini ko'rsatib chiqqan edi. Oshxona, hammom, hojatxonasigacha zamonaviy uslubda qurilgan favvorali hovli ayolga juda yoqqan. Yurtga qaytgach, o'zi orzu qilgan hashamatli uyda beka bo'lib, mazza qilib yashashini o'ylab, xursandligidan ichiga sig'may ketgan edi. "Xush kelibsiz, xonim." Birdan yangragan erkak ovozi Gavharni xayolot dunyosidan real hayotga qaytargandek bo'ldi. Cho'chib orqasiga o'girilgan ayolning ko'zi yonginasida o'ziga jilmayib qarab turgan Kimsoga tushdi. Kimsoning ko'rinishi o'tgan galgidek edi. Qora kostyum shim, oq ko'ylak va qora galstuk. Erkak tilla gardishli ko'zoynak ostidan qisiq ko'zlarida muloyim bir tabassum bilan unga boshdan oyoq sinovchan nazar tashladi. "Tavba, 50ga yaqinlashayotgan odamga o'xshamaydi ya. Xuddi yosh yigitlardek qatta raso." Hayolidan kechirdi ayol, unga nim ta'zim bilan salom berarkan. Singlisini juda yaxshi ko'rarkan. Zerikib qolmayapsizmi? Kimso navbatdagi savolni berarkan, Gavharga yaqinroq keldi. Bugun siz aziz mehmonlarimizdan birisiz. Rahmat janob Kim, zerikmadim. Qolaversa bu yerdagi shuncha go'zallik. Ayol iyagi bilan tuzatilayotgan stollarga, hovliga ishora qildi. Zerikishga imkon bermaydi. Unda xursandman. Bemalol bo'ling. Yana ko'rishamiz. Kimso shunday deb undan uzoqlashdi. Birozdan keyin tantanaga taklif qilingan barcha mehmonlar kelganligi munosabati bilan hamma stollarga taklif etildi. Gavhar ham o'zlariga ajratilgan xonaga kirib, o'zi keltirgan sovg'alarni Chongsoga berib, qora rangli, qomatiga yarashib turadigan uzun ko'ylagini kiydi. Sun'iy oq marvariddan yasalgan taqinchoqlarini taqdi. Salgina pardoz qilgan bo'ldi. O'zi go'zal ayol emasmi? Ochilib, moviy ko'zlari porlab ketdi. Ayollarning ayrimlari milliy liboslarda bo'lsa, boshqalari Yevropa klassik uslubida kiyingan. Erkaklar nisbatan kamroq edi. Ularning ham aksariyati Kimso kabi qora kostyum shimda edilar. O'tgan yildagi kabi qalbi hayajonga to'lgan Koreys zodagonlarining tantanasida qatnashayotganidan xursand kayfiyatdagi Gavhar ham o'ziga ajratilgan joyga borib o'tirdi.
Xuddi shu payt stolning boshida o'tirgan Kimsoning gavharga ko'zi tushib, unga tikilgancha maftun bo'lib qarab qoldi. Buni u qo'lidagi ichimlik solingan qadahni ko'tarib, gavharga ishora qilib qo'yish bilan ifodaladi. Gavhar uning e'tiboridan ko'ngli ko'tarilgan bo'lsa-da, ko'ngliga hadik oriladi. Qachon qarasam menga qarab turgan bo'ladi. Tavba, boshqa qiladigan ishi yo'qmi buni? Mehmonlar joylariga o'tirishlari bilan ichkaridan Chongsoning onasi chiqib keldi. Keksa ayolning sochlari kalta qirqilgan, ixchamgina gavdasiga kiygan och pushti rang ko'ylagi o'ziga juda yarashgan edi. O'tirganlarning hammasi onani chiqib kelgach, joylaridan turib yengilgina ta'zim bilan unga salom berishdi. Bizda ham keksalarga hurmat ko'rsatiladi. Bu yerda ham shunday ekan, o'yladi Gavhar. Birozdan keyin taklif qilingan musiqachilar kirib kelib, o'zlariga ajratilgan joyni egallashdi. Va ular orasidan sochlari orqasiga turmaklangan, to'q siyoh tusli ko'ylak kiygan skripkachi qiz oldinga chiqib, koreyscha go'zal bir kuyni ijro etdi. Musiqa tingach, Chongsoning onasi o'rtaga chiqdi. Bugun mening yakkayu yagona qizim, Chongsoning tavallud kuni. Qizimga avvalo uzoq umr tilayman. So'z boshladi ona. Ezgu niyatlariga erishsin, baxtini topsin. Qizimning do'stlari mening ham do'stlarimdir. Hammangiz xush kelibsizlar. Onaning tabrigini hamma qarsak chalib olqishladi. Birozdan keyin dasturxonga issiq taom tortildi. Bu koreyslarning an'anaviy sundupu chipe deb ataladigan ovqati bo'lib, sho'rvaga ham, bo'tqaga ham o'xshaydigan quyuq taom edi. Sopol idishda har bir mehmonga alohida tayyorlanadigan bu ovqat baliq sho'rva asosida bo'lib, uning ichida mol go'shti bilan birga molyuskalar, maydalangan qizil qalampir, qaynatilgan tuxum solinar. Ta'mi achchiqroq bo'lsa-da mazali edi. Bu taomni uncha yoqtirmasa-da, Gavhar davraga hurmat yuzasidan qo'yilgan turli tuman salatlardan totinib o'tirdi. Birozdan keyin tug'ilgan kunga atab pishirilgan tort keldi. Chongso o'rnidan turib kelib, Gavharni qo'lidan ushlagancha, o'zi bilan birga davra to'riga olib chiqdi. O'zbekistondan kelgan dugonam Gavhar bilan birga to'rt kesishni istadi, dedi u bir zum o'zini kuzatib o'tirgan mehmonlarga nazar tashlarkan. Shu ayolni 3 yildan beri bilaman. Uning insoniyligini, menga yurti va oilasi haqida gapirib beradigan hikoyalarini yoqtiraman. Uning 2 farzandi bor. Dugonam oilasining moddiy ahvolini yaxshilash maqsadida, begona yurtda ishlash maqsadida kelgan. Bizning tilimizni, urf-odatlarimizni o'rgangan. Uning bu jasoratini olqishlayman. Tantanaga tashrif buyurganlarning nigohi Gavharga qadaldi. Ayol bu qarashlardan o'ng'aysizlandi. O'ziga begona bo'lgan davrada nimadir deyish oson emas edi. Chongsoga tilak bildirish lozimligini bilib, dugonasini tavallud kuni bilan tabrikladi. Keyin ikkalasi bitta pichoqni tutgancha birgalashib guldasta shaklidagi tortni kesishdi. Qarsaklar yangradi. Gavhar dugonasini yengilgina quchib qo'ygach joyiga borib o'tirdi. Shu zahoti uning yonida Kimso paydo bo'ldi va yonginasida turgan qadahga qandaydir ichimlik quyib ayolga uzatdi. Bir zum sahnaga tikilgan Gavharning ko'zlari Kimsoning kaftidagi qandaydir kukunni qadahga solib yuborganini sezmay qoldi. Xonim, güzel tilaklaringizni isbotlash vaqti keldi. Jilmaydi erkak. Sizni o'z davramizda ko'rib turganimdan qanchalar shodligimni tasavvur ham eta olmaysiz. Rahmat, ammo men ichmayman. Bu ichimlik guruchdan tayyorlanadi. Vino kabi ta'siri bor. Axir yaxshi tilaklaringiz uchun o'zingiz ichmasangiz. Kimsoning so'zi og'zida qoldi. Shu payt ularning oldiga yetib kelgan Chongso Gavharning qo'lidagi qadahni qayta dasturxonga qo'yishiga yo'l qo'ymadi. O'zi ham sal nariroqda turgan boshqa bir qadahni qo'liga olib, Gavharni ichishga qistadi. Noiloj qolgan Gavhar qadahni olib labiga yaqinlashtirdi. Yoqimli, shirin bir hid dimog'iga urildi-da,
dugonasining imosi bilan oxirgacha ko'tarib yubordi. Shu asnoda bir daqiqa o'tmay, birdaniga yer-u ko'k chirpirak bo'lib aylanib ketdi.